Rizqim uzilganga o'xshaydi chog'i. Izlama hech qanday tashxisu malham, tobora avjlanar dardning o'chog'i. Yetolmasam kerak Toshkentgacha ham. Tek qo'y, qo'zg'atmagin, vujudim og'rir. Ellikqal'a degan yurtda ne gunoh? Vatanning sharqida tug'ilib, oxir g'arbida o'lmoqni bitibdi Alloh. Ig'vo tarqatmanglar maza bemaza, mabodo yuz bersa biror bir korxol, Toshkentda ochmasin hech qanday aza. Sim qoqing Abdulla Orifga darhol. To'xta, aytib qolay jon tushmasidan, hammasi joyida, seyf, stol, palos. Faqat yozuvchilar uyushmasidan bir varoq ariza qarzim bor, xolos. Og'zim quriyapti, suv ber bir qultum, ruhim o'z ulfati jondan tuymoqda. Oh, ota bo'lib men nima ham ko'rdim, yuragim kuymoqda, ichim kuymoqda. Shoirning she'rlari taqdiri derdi, rosti ishonmasdim, bosmasdi titroq. Nahot Robbim menga shunday dard berdi, taqdirim bo'ldimi lola qizg'aldoq? Jonsiz jigarimga botmoqda tikan, qoraytirib borar yuzlarimni g'am. Aslida she'rlarim taqdirim ekan, to'yini ko'rolmadim qizlarimni ham. O'lsam, uch qizimga bo'ladi og'ir, ehtimol ular ham qilishar toqat. Yig'lashib yig'lashib ko'nadi oxir, onamni ko'ndirib bo'lmaydi faqat. Kor qilmaydi unga hech himmatingiz, o'zin ado qilar jonini yiya. Ayting sekingina, Muhammadingiz ketdi Muhammadning yoniga, deya. Soat nechi bo'ldi? Qosh qoraydimi? Jonga tegdi dersan shu shoiri ham, menga havo yetmas, jon toraydimi? Buncha hayalladi Azroil ham. Ana kelayotir ajal pishqirib, uzmoq bo'lar rizqu saodatimni. Qaysi bir so'zimda olar ish qilib, aytishga ulguray shahodatimni. Ichim achiyapti adabiyotga, arzirli bo'lmadi o'gitlarim ham. So'zini muhrlab abadiyatga, odam bo'larmikin shogirdlarim ham? Muhammaddan iymon, Yusufdan jamol yashadim, lek shoir jismi bilan men. Gunoh ham qilganim rostdir ehtimol, ikki payg'ambarning ismi bilan men. O'zing kechirguvchi, istig'for aytgun, darig' tutma mendan muhabbatingni. O'zingdan yaraldim, o'zingga qaytgun, o'zing kechir sodda Muhammadingni.